Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana Shahrixon mol bozoridamiz. Nech pul bo'ldi? Nech pul? 27,5 bo'pti mana. Hop. Mana hozir har xil turdagi mollar bor ekan. Bu yerda mol, otlar, birma-bir narxini ko'rsatib qo'yamiz. Nech pul bo'ldi? Uchtasi 45. 35 bo'pti mana. Uchtasi 35 bo'pti bularniki. Chorva ishqibozlariga mollarni har xil turidan bor ekan mana. Shahidon bozoriga kelib bemalol xarid bo'laverar ekan. Hozir yana ina bo'la. Ina bo'lamasa ekan. Nech pul bo'ldi aka? 17,15. Nech pul bo'ldi? 11? 11 aka mana. 11 ga mol. 11 million so'm. Nech pul bo'ldi? 4'ta 8,5? 8dan bo'pti mana. 4'ta 8dan. Mana 4'ta 8dan bo'pti. 31 yansıtmayım. 31 million? Mana 31 million so'm aka mana. 220.